inson vafot etar ekan tezroq olib borib ko'minglar deganlar. Agar solih inson bo'lsa, qabrdagi mukofotga tezroq olib borib qo'yasizlar. Agar zolim, fosiq inson bo'ladigan bo'lsa, yelkalardan tezroq qo'yasizlar, qutulasizlar shu insondan deganlar. Bu bir ma'noda. Ikkinchi bir ma'noda inson vafot etsa va havoning issiqligidan yoki bemor bo'lib yotgan bo'lsa, inson tanasidan juda ham yomon hid chiqadi. Uni kelgan insonlar, janozasiga kelgan yoki ko'rgani kelgan mayitni holatini xabarni oladigan insonlarga agar kelsa-yu shu hid uradigan bo'lsa, u insonlarning fikrida bu inson haqida yomon fikrlar paydo bo'ladi. Voy, ana yomon, nihoyatda sasib ketibdi. U juda yomon o'lim topibdi degan sassiq gaplar, fitna gaplar ko'payib ketadi. Ikkinchi bir ma'noda shu. Biz uni ham aytdik. Nima uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam darrov ko'milmaganligini ham hikmatini aytdik. Payg'ambar alayhissalom yashagan diyor Madina-i Munawvara o'ta issiq edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot etgan oy ham o'ta issiq edi. Lekin Rasulullohning jismlari bizning jismga o'xshagan emas. Alloh taolo Rasulullohning vafotidan keyin ham bir mo'jizotni ko'rsatib qo'ydi. Rasululloh dushanba kuni vafot etib, chorshanba kuni kechqurun qo'yilgan bo'lsalarda 2 kundan sal ko'proq, lekin tanalardan zarracha insonni noxush holatga keltiradigan yoki insonni jirkanadigan biror bir hid chiqmagan. Alloh taolo payg'ambarimizni ko'rsatib qo'ygan. Chunki payg'ambarlar chirimaydi, ularning jismini qurt yemaydi ma'nosidagi masalani Alloh taolo ko'rsatib qo'ygan. Lekin har qanday inson, u olim bo'ladimi, qori bo'ladimi, muftiy bo'ladimi, shifokor bo'ladimi, quruvchi bo'ladimi, farqi yo'q. Payg'ambar emasmi bo'ldi. Inson vafot etar ekan, tezroq ko'mishlikka targ'ibning bitta narsasi shu. Shundoq ekan, bir qatra nutfadan paydo bo'ldik. Dunyoga qaysi yo'l bilan kelganimizni bildik va ichimizda nima borligini bilamiz va vafot etib holatimiz nima ekanligini bilamiz. Shar'iy fiqh kitoblarda inson ko'milgandan keyin 3 kundan keyin ochish mumkin emas. 3 kungacha tushib ketsa yoki suv bosib qolsa boshqa joyga qo'yish mumkin. Lekin 3 kundan keyin suv bossa ham hatto teginilmaydi. Nimaga? U o'zidan shu qadar zararli mikroblar chiqazadiki, unga tushgan inson kasallanib qoladi. Mana shumizda, ya'ni biz shumiz. Tirik ekanmiz, o'zimizni pok tutamiz. Tirik ekanmiz, libos kiyinib chiroyli ko'rinamiz. Lekin vafot etishimiz bilan rangimiz ham xunuk bo'ladi, nomimiz ham endi falonchaka bo'lmaydi, jasad bo'ladi. Mana u inson, mana u marhum deyiladi. Shuning uchun ulamolar aytadilarki, bir tafakkur qilganda, kibrlanayotgan vaqtingda o'zingga o'zing ushbu savollarni bergan deydi.